Nodirbek, yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Alaykum assalom. Sizlar zo'rmi? Qarang, hozir biznes ochamiz-a, bo'lmasa men qanaqa biznes ekanligini Pinablok biznesi bilaman. Nimalar ketadi ishlab chiqarish uchun? Xo'p, Pinablok biznesi uchun aka birinchi navbatda mana bunda kompleytlarimiz bo'lish kerak. Kompleytimizda 3 ta qolib bo'ladi aka, har doimida 20, 30, 60 razmerda. 3 ta qolibimizdan 6 donadan 18 dona g'ish chiqadi. Har 15 minutda 18 donadan g'ish chiqib turadi. Xo'p, kompleytga qo'shib beradigan narsalarimiz loy bochkasi bo'ladi aka. Kompressor, mikser, pulizator, penobrazovatorlar bor, u naryoda turibdi. Penobrazovatorimiz bor. Generator, mikser, rastvor bochka. Albatta. Tunbasi, mana bunday latoylarni ham qo'shib beramiz aka. Xudo xolosa universalni apparat qilib chiqazib beramiz, yetkizib oborib aytgan joylarga o'rnatib, quyishgacha o'rgatib beramiz. O'h, o'rgatib ham qo'yasizlar. Mana bu gel qancha g'ish ketadi bu? Bu 1600 ta g'ishga yetadi, xudo xolasa. 1600 dona g'ishga mana shu bitta paqirdagi gel yetar ekan. Demak, biz hozir yana tushuntiramiz, bitta komplekt sotib olar ekansiz, mana shunaqa g'ish ishlab chiqaraman desangiz, endi Pinablok ham bitta g'ish, bitta komplektga 3 ta qolib kiradi. Bochka kiradi rastvor uchun. Va yana mana bu yerda pena generator bitta qo'shiladi, kompressor bilan birgalikda mana rastvorni bochkani ko'rasiz. Ya bundan tashqari mayda juda ashqal tashqalar ham bor. Albatta. Pulizator bor. Pulizator bor mana, mana bunday. Pulizator, ya'ni aka mana kompressor yangi holatda mana shunday korobkalarda bo'ladi. Uni mikserimiz mana shunday korobkada. Bu pulizatorimiz moylash uchun. Yo'q, sotish uchun. Albatta. Endi aka mana shunday holatdagi kompressorlarimizni 900 dollarga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Eng aka yana bir yangilik, 0 dan ham beramiz. Ya'ni har bir oila tadbirkor degan salohi ostida yillik 14% lik kredit asosida. Kredit asosida ham beramiz. Endi sizning kanalingizga xudo xolasa mana shu 1600 ta g'ishga yetadigan gelimizni ham podarka hisobida qo'shib beramiz. Demak, do'stlarim, qaranglar, mana shunaqa ishlab chiqaraman dedingiz-u, lekin sizning qo'lingizda pulingiz yo'q-a. Siz mana 0 dan, ya'ni 1 so'msiz sarflamasdan kredit bilan sotib olib, keyin 8 yil keyin to'lab, kreditdan ham qutulasiz va alqissa o'zingizga bitta biznesga ega bo'lgan bo'lasiz. Dastavkalari qayergacha? Dastavka butun O'zbekiston bo'ylab, qo'shni respublikalar, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, xo'p, O'zbekiston shu granitsasigacha olib borib beramiz aka. Yetkazib berishadi. Mana bu yerda mana balonlar turibdi. Pina generator qilishadi bundan, mana shunaqa. Bularda aka kelajagi mana shunday g'ish pina generator bo'ladi. Bular kelajagi shunday. Kompressor ham yaxshi tozasidan berishar ekan, qaranglar mana. Ha, kompressor kerak emas. Bizga faqatgina mana shu qolib bilan mana shu pina generator kerak deydi ularga tushunish. Aka, ularga ham telefonda hisob kitobini qilib, cho'tka qilib tushuntirib beraman. Kelishadigan joylar bor ekan. Qolib kimdir qo'shadi, kimdir ayirib tashlaydi har bir narsalarini. Xo'p, telefonda qolganini. Qolibdan o'zlari hal qilishlari mumkin, menga elektrik kerak yoki menga latokli kerak deyishim mumkin. Mana bu yerda pina bloklar har xilda. Qaranglar, mana har xil. Turli xildan. Siz ehtimol mana bundan ko'proq ishlab chiqaraman deyishingiz mumkin. Ko'proq endi standart g'ish ketadi. Ko'p joyga mana bular tepasi pirimichkalar ishlaydi, mana armaturalar qo'yib qo'yilgan. Qisqasi hozir mana shu g'ishlardan uylarni qurishyapti. Hozir o'zlari ham mana bu yerda qurishgan, aniq turibdi. Ko'ryapsizmi? Qoliblar mana serob. Qolib juda ham ko'p. So'ragan turi bor aka, xudo xolasa. Qo'shimchasiga 3 tadan tashqari komplet, ya'ni qo'shimcha qo'shtira olaman desangiz, qoliblar bor. Bundan xavotir olish hojat yo'q. Demak, zo'r unda, gap yo'q. Faqatgina sizdan nima ketdi? Nomerga telefon qilib gaplashib, yana kerakli savollarni berasiz. Bo'lmasam nomeringiz nechi? 93 lik. 673 4595. 45-95. Demak, shular. Demak, mana shu yerga nomer yozib qo'yilgan, hozirga aytilgan nomer turibdi ekranda. Sizdan faqatgina telefon qilish kerak bo'ladi. Biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.